Orqamdan. Boytaboy Bozorovdan $100 bir qarsak bo'lsin. Haydalaydi. $700. Bir avtomobil. To'ylarimizga qaytsin. Xudo xolasa, Boltaboy buvamizday ot choptirish, elga tanilish nasib qilsin. Hayda polvon. Bir avtomobil. $700. 3000 rubl. Bir nol tuyasi bor og'ayni $1000ga chiqaramiz zotni. Muxlislar qarsak turaver. Qo'shayinmi? Elbekka sinfdoshi Bekzod 91dan yana $100. $800 bo'ldi. Ko'rsatib ayrasan. Taka surudavga Elbekjonliga qara. Hayda qara. Ko'rsatib ayrasan. Cho'zasan. Cho'zasan. Cho'zasan.